assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh birodarlar yaxshimisizlar kelayotgan qurbon hayit bayrami muborak bo'lsin shu kunlarda yuz minglagan millionlagan musulmonlar qurbon bayramiga tayyorgarlik ko'rayotgan qurbonlik so'yishi uchun O, o'y fikrlar qilayotgan uydagilar bilan maslahat qilayotgan qanday qo'y so'yish kerak qanday so'yish kerak qayerda kimga tarqatish kerak degan savollar rosayam yani ko'p uchrayotgan biz bir ikki yildan beri qurbonlik aksiyasi o'tkazib kelayotgan edik o'zi yurtida o'zini uyida so'yib faqiylarga tarqatgan juda yam zo'r amal lekin shunga imkoniyati bo'lmasa bozordan qo'y olib uni so'yib faqirlarga tarqatishlikda o'zida bir mashaqqat sezib yoki bunga umuman imkoniyati yo'q joylar ham bo'lar ekan shular uchun shu xizmatni qilib berish taklif bilan chiqdik alhamdulillah o'tgan yili ikki yil mana shu narsani qilgan edik hozir xosatan qurbonlik haqida ikki og'iz gap bor qurbonlik o'zi nima Zayd ibn arqam roziyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan so'ragan ekanlar yo rasululloh qurbonlik nimayu bu desalar rasululloh aytgan ekanlar bu bobolaring ibrohimning sunnati qurbonlik qilsak nima bo'ladi bizga payg'ambarimiz ayilar qurbonlik qilsangiz qurbonlik so'ygan narsangizni har bitta tuki uchun savob bo'ladi sizga shunaqangi katta bir ajoyib narsa hattoki boshqa bir hadis sharifda qurbonlikni so'yganingizda bundan otilib chiqqan qon hali yerga tushmasdan turib alloh taoloning bir huzurida bo'lgan bir joyga tushadi yoki bo'lmasam boshqa bir hadis sharifda qurbonlikni so'yilganda hali qoni yerga tushmasdan turib egasini gunohlari kechirilib ketadi degan bor subhanalloh hattoki rasululloh azumulo ayakum qurbonliklaringizni katta qilinglar chunki u sizlarni ko'prikdan olib o'tib ketadigan narsadir deb aytgan ekanlar <coughs> hatto tahdid ham bor qurbonlik so'yishlikka bir kishi qodir bo'lsayu so'ymasa nima bo'ladi hazrat payg'ambarimiz alayhissalom aytgan ekanlar qaysi bir odam qodir bo'lib turib qurbonlik so'ymasa bizni namozgohlarimizga yaqinlashmasin degan ekanlar shunaqa muhim narsa bunday olib qarasangiz bir ajoyib falsafa bor qurbonlikda qur'oni karimda bir oyat bor sizlarni so'yadigan qurbonliklaringizni na go'shti na qoni allohga yetib bormaydi allohga ke, buni keragi yo'q nima uchun qilinadi bo'lmasa bu oyat davomida xudo taolo aytadiki sizlarni kimliklaringiz yetib keladi shunda allohga sizlarni taqvolaringizni bu narsa bildiraditaqvomin sizlarni taqvolaring yetadi allohga ajoyib qurbonlik so'ygan odam bir narsa qiladi <coughs> alloh taolo bir vaqtni tayin qilgan shu vaqtda meni roziligim uchun bir qurbonlik qilgin uni go'shtini o'zing bilasan faqat sen men uchun nima qila olasan shuni ko'rsat deydi banda qon chiqaradi mol so'yadi qo'y so'yadi tuya so'yadi nimadir qiladida alloh taologa qodir ekanligini alloh uchun bir narsa qila olishligini bildirar ekan banda bo'ldi hech narsa kerak emas boshqa hamma go'shtini o'zi yeb yuborsin yoki hammasini birovlarga berib yuborsin bu narsa muhim emas shunaqangi bir ajoyib kunlar kelyapti bandani allohga ke bandaligini izhor qiladigan davrlar ekan birodarlar astoydil bo'linglar qo'y so'yishlikka kichkinagina bo'lsa ham ha o'zi <laughs> yoshi yoshi yetgan qo'y so'yilsa juda katta semiz bo'lmasa ham so'ysa bo'ladi so'yingda o'zingizni kimligingizni bildiring hammasini go'shtini xolodilnikka solib yesangiz ham mayli faqiylarga tarqatib yuborsangiz ham mayli faqatgina o'zingizni <laughs> kimligingizni bildirib qo'ying alloh taoloni huzurida sizni taqvodor deb yozib qo'yishsa ajab emas ho'p <laughs> taklifga qaytaman kimdir o'zini yurtida o'zini uyida qo'y so'yib tarqatib yuborishlikda <laughs> bir mashaqqat sezsa qiyinchilik bo'lsa ayol kishilar bo'lishi mumkin musofir yurtlarda yurgan odamlar bo'lishi mumkin shular uchun biz qurbonlik so'yib qo'y so'yamiz bu yil mol so'ymaymiz qo'y so'yib yatim bolalarga tarqatib beramiz shu odam nomidan buning uchun bizga men hozir tepada nodirbek birodarimizni telefon raqamini qo'ydim unda telegram bor telegram orqali o'zini ismini otasini ismini yozib yuborsin pulni qanday qilib bizga yetkazishdi o'sha telefonga telefon qilishib telefon maslahat qilib olinadi inshaalloh xudo taolo qodir qilsa omonatlaringizni o'z joyiga yetkazamiz harakat qilamiz xudo taolo adashtirmasin muborak bo'lsin hammalaringizga xudo taolo qurbonlik qilishlikka o'zi qurbonlik deb yaqinlik ma'nosi ham borda kishi qurbonlik qilsayu allohga yaqin bo'lsa qurb yaqin ma'nosi xudo taolo sizlarga hammalaringizga hammamizga yaqinlik nasib etsin allohga yaqinlik nasib etsin duolaringiz qabul bo'lsin kelayotgan حيد محمد هم مبارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام عليكم